Assalomu alaykum. Mana yangi bozor. Yangi bozor yonida mana somsaxona bor. Anchadan beri ochilgan yangi bozor anosida somsaxona ochilgan. Zo'r mana aka. Hamma narsasi чётко. Kiloverishda sal magazin ichida tomonda mana yangi somsaxona ochilgan. Anchadan beri ochilgan, lekin yaxshi, somsalar zo'r. Mana yangi tandirlar oldida mana. Oching, oching. Oldida mana aka. Hazir uzilgan mana issiq bo'lib turibdi cho'xlari mana. Bitta mana aka, mana Zakir akam Assalomu alaykum. xizmat ko'rsatadigan Kelingizlar. Somsaxonasi. Mana issiq issiq somsalar mana. Kilorazir yangi bozorda Mutabar o'ng markazi tomonda, chap tomonda. O'ng tomonmi? O'ng tomonida. Kilorazir mana shu yerda. Mana aka, bu tomoni. Shu kirib kelaverishda mana chap tomonda, o'ng tomonda. Kirib kelaveramiz. Xizmatdamiz, kelaveringlar mana. Kelaveramiz mana. Somsa Mana suv ham, mana suv ham. Har soatda yopiladi. Har soatda aytganlaringizda yopiladi. Kelaverasizlar. Bo'pti. Tinch bo'lingizlar, hammalaringizga omad.